bismillahi rohmanir rohiym alhamdulillah vaalatu amd assalomu alaykum vahtllohi va barakatuh aziz birodarlar jihodga kelmagan birodarimning jihodi deb nomlangan sizlaviy darsligimizni davom ettiramiz avvalgi ikkita darsimizda jihodga kelmagan birodarimni iymoniy tayyorgarligi va hamda jihodga kelmagan birodarimni jismoniy va askariy tayyorgarligi haqida suhbatlashdik endi inshaalloh bugungi darsimizda jihodga kelmagan birodarim til jihodini qanday qilishligi haqida suhbatlashamiz ma'lumki birodarlar musulmon odam jamiyat ichida yashaydi u yo ota yoki o'g'il yoki aka uka yoki ana shu oilani ichidagi bir shaxs o'laroq yashaydi qo'ni qo'shni va atrof muhit odamlardan iborat bo'lgan jamiyat ichida yashaydi modomiki shunday ekan u o'zi qanoat hosil qilgan jihotga agar amniyatiga zarar yetkazmaydigan bo'lsa ya'ni xavfsizligiga zarar yetkazmaydigan bo'lsa ana shu jihotdan ta'sirlanganligini va to'g'ri aqida va to'g'ri manhajdan olgan ta'sirini atrof muhitiga yetkazishligi zarurati yelkasiga yuklatinlad chunki mana bu narsa amri ma'ruf nahiy munkarga va nasihatga kirib ketadi nabiy sallallohu alayhi vasallam hadislarda aytadilarki dinu nasiha din nasihatdir dedilar demak bir mujohid bo'lmoqchi bo'lgan yigit jihodga qanoat hosil qilgandan keyin atrof muhitdagi odamlarni birinchi o'rinda oilasini mana shu ibodatga qanoatlantirishligi kerak bo'ladi chunki ota onasi jihodga ketayotgan paytda moniylik qilmaslik uchun yoki bo'lmasam ahli oilasi ya'ni ayoli yoki ya boshqa aka ukalari moniylik qilmashligi uchun atrofidagilarni ham mana shu qilmoqchi bo'lib turgan ibodatiga qanoatlantirishlikka harakat qilishlik kerak bo'ladi bizni jamiyatimizda birodarlar oilalar uch qismga bo'linadi bu borada ya'ni jihod borasida bir toifa oilalar borki mana bu toifa oilalarni johil oilalar desak ham bo'ladi ya'ni dindan yiroq na namozni ado qiladi va na ibodatlardan biror bir ibodatni ado qiladi din bir vodiyda bo'layotgan bo'lsa ular boshqa bir vodiyda to'g'ri musulmon deb ataydi o'zini biroq islom ta'limotlaridan birorta bir buyrug'iga amal qilmaydi ikkinchi turdagi oilalar esa dindor oilalar namoz o'qiydi dinni tushunadi din ahkomlarini qo'ldan kelgancha ado qiladi biroq jihod ibodati borasida noto'g'ri tasavvurga ega mujohidlarni haq yo'li deb bilmaydi jihod qilayotganlarni adashganlar deb ataydi xususan mana shu borada ya'ni boshqa ibodatlarni ado qilayotgan bo'lsa ham jihod qilayotgan odamlarni va jihodni hozirgi zamondagi jihodni noto'g'ri deb turib ataydi uchinchi turdagi oilalar esa bular haq bilan botilni ajratib olgan alloh taoloni buyurgan buyruqlarni qo'ldan kelgancha ado qilayotgan odamlar va jihodni ham haq ekanligini biladigan oilalar mana bu oilada kim tug'ilib qolgan bo'lsa yoki oilasi mana shunaqa bir oila bo'lgan bo'lsa dindor oila bo'lgan bo'lsa va ancha tushungan oila bo'lgan bo'lsa bu bir katta bir ne'mat mana shunday oilalar ba'zi holatlarda ko'rganmizki o'zlari farzandlarini jihod maydonlariga jo'natgan oilalar ham bor bu alloh taoloni bir ne'mati endi agar avvalgi va keyingi turdagi oilalar bo'ladigan bo'lsa bu ana shu jihodga kelmoqchi birodarim uchun katta bir imtihon hisoblanadi chunki mana bu oila jihoddan man qilishlikka harakat qiladi ana shu jihod maydoniga kelmoqchi bo'layotgan birodarimiz endi savol tug'iladiki mana shunday oilada modomiki tug'ilgan ekan mana shu oilasini qanday qilib qanoatlantirishligi mumkin qanday qilib ana shu farzandini hijrat qilishligiga qanday qilib ularni ko'ndirishligi mumkin mana shu haqida qisqacha suhbatlashamiz bu borada birodarlar men o'nta nasihatni keltirib o'taman ya'ni zehnimga kelgan ba'zi bir e, nasihatlarni jamladim va o'nta nasihati bo'ldi o'nta nasihatga to'xtalib o'taman eng avvalo jihodga kelmagan mujohid birodar mana bu borada ya'ni til jihodida va atrofidagilarni jihodga qanoatlantirishligida eng birinchi o'rinda o'zi mana shu ibodatga qanoat hosil qilgan bo'lishlik kerak ya'ni jihotni haq deb va jihotni to'g'ri deb o'zi qanoat hosil qilgan bo'lishlik kerak agar o'zi mana bu ibodatni haq ekanligini bilmaydigan bo'lsa va o'zi to'liq qanoat hosil qilmaydigan bo'lsa atrof muhitdagi odamlarni qanoat hosil qildira olmaydi avvalo o'zi qanoat hosil qilishlik kerak undan keyin boshqalarni da'vat qila oladi boshqalarga tushuntira oladi bu uchun esa avvalo jihod borasi o'zida ham to'g'ri tasavvur bo'lishligi kerak va jihodga ke modomiki qanoatlantirar ekan qisman jihodga oid bo'lgan ilmlarni voqelik ilmi bo'lsin yoki shar'iy ilmlarni ham qisman o'zlashtirgan bo'ladigan bo'lsa maqsadga muvofiq bo'ladi ba'zilar jihodga to'liq o'zlari qanoat hosil qilmagan holatda jihod borasida nima qiladi boshqalarni qanoatlantiraman deydida de. bitta ikkita shubha tashlanadigan bo'lsa birpasda nima bo'ladi jihod borasidagi tasavvuri va jihod borasidagi qanoati o'zgarib ketadi shuning uchun eng avvalo o'zi shunday darajada bir qanoat hosil qilishlik kerakki birovlar jihod borasida shubhalar tashlaydigan bo'lsa ham fikri o'zgarmaydigan qanoati yo'qolmaydigan holatga kelib olishlik kerak u uchun esa mujohidlarni qilayotgan e, faoliyatlarini yaxshi kuzatishlik kerak mujohidlar nima uchun jihod qilayotganligini o'zi to'g'ri tushunib yetishlik kerak masalan ba'zi birodarlarimiz bo'ladiki jihodni va mujohidlarni to'g'ri deb biladi biroq mujohidlardan birorta bir xatolik sodir bo'lib qolgan bo'lsa ana shu xatolikni deb turib jihodga bo'lgan qanoati ham va mujohidlarga bo'lgan qanoati ham yo'qolib ketadi jihodni tan olmay qo'yadi ya'ni birgina eshitib qolgan xabari u eshitib qolgan xabari xoh to'g'ri bo'lishi mumkin xoh noto'g'ri bo'lishligi mumkin endi bir mujohid xato qilgan bo'lsa yoki bir jihodiy harakat bir xato ishni qilgan bo'lsa jihod borasidagi qanoatiniz o'zgarib ketadimi masalanda me, savol beradigan bo'lsam bu o'rinda bu xuddi shunga o'xshaydiki bir odam namoz o'qirdi va atrofida ba'zi bir namozni xato o'qiyotgan odamlarni ko'rdi ana shu namozni xato o'qiyotgan odamlarni ko'rib turib o'zi ham nima qilib yubordi namozni tark qilib yubordi ya'ni namozxonlarni xatosini deb turib o'zi ham namoz o'qimay qo'ydi ana shu narsa to'g'ri bo'ladimi jihod ham bir ibodat mana shu ibodatni qilishlikda xuddi namozda ba'zi odamlar xato qilganda jihod ibodat qilayotganda ham ba'zi mujohidlar xatoga yo'l qo'yib qo'yishligi mumkin xatodan xoli emas mana holid bin valid noto'g'ri tavil bilan qanchalagan islomga kirdik degan odamlarni nima qilib yubordi o'ldirib yubordi sobina sobiina deyishdi sobina degani chiqdik degan avval shu mushriklar islomga kirgan odamlarni sobiq deyishardi ya'ni dinini tark qilgan chiqib ketgan odam deb aytishardi holidn valid ana yani shu bir qabilaga kelganda ular musulmon bo'ldik deyishni bilmasdan yani ana shu mushriklarni ishlatadigan lug'at bilan ishlatishdida sobina sobina deyishdi chiqdik chiqdik dedi ya'ni biz musulmon bo'ldik degan narsani aytishmoqchi bo'ldi biroq biz nima dindan chiqdik biz bu dinga kirmaymiz deb turib o'yladi holid valid shularni gapida keyin o'ldirib tashladi ular nabiy sallallohu alayhi vasallamga mana bu xabar kelgan paytda inni mimma sana dedilar men xolid qilgan ishdan parvardigora senga o'zimni pok ekanligimni bildiraman dedi hatto ulamolar aytadi umar roziyallohu anhu holid validni shom qo'mondonligidan olganligini asosiy sabablardan biri so'raganda nimaga siz holidni oldingiz deganda sayfihi hidda deb javob berganlar uning qilichida o'tkirlik bor deganlar ya'ni tez ishlatadi qilichini ya'ni ba'zi o'rinlarda tavil bilan xato qilib qo'yilgan holatlarini umar roziyallohu anhu nima qilib turib ya'ni keltirib turib uni qilichida o'tkirlik bor deb turib o'zgartirgan degan qovulni keltiradi ulamolar demak ya'ni mujohid odam xato qilib qo'yishligi mumkin bu mujohidni xatosi jihodga yuklatilinmaydi balki u mujohidni o'ziga yuklatilinadi jihod bundan bari jihod bir ibodat bu xuddi namoz namozxonlarni qilayotgan xatolaridan bari bo'lgandaa jihod ham mujohidlarni ayrim mujohidlarni qilib qo'ygan xatoliklaridan bari hisoblanadi ya'ni juda ham ko'pchilik birodarlarimizni jihod borasidagi tasavvurlari va qanoatlari tez o'zgarib qolishligini sabablaridan biri shuki jihod bilan mujohidlarni xatosini nima qilmaydi ajrata olmaydi ya'ni demak mujohidlar xato qilyaptimi demak jihod o'zi noto'g'ri deb turib tezda qanoati o'zgarib qoladi va jihod borasidagi tasavvuri o'zgarib qoladi shuning uchun jihod maydoniga kelmoqchi ke bo'layotgan birodarimiz avvalo mana shu jihod yo'lini haq ekanligini o'zi to'liq qanoat bilan tushunib yetib olishlik kerak nashin eshitib kelib qolsa yoki bo'lmasam ba'zi bir videolardan ta'sirlanib kelib qoladigan bo'lsa mana bu narsa qanoatga kirmaydi jihod maydoniga kelib ba'zi bir kamchiliklarni ko'radigan bo'lsa bo'ldi bu demak bu jihod noto'g'ri ekan deb turib jihodni tarqib ketgan odamlarni ham ko'rganmiz nimaga nimaga bular jihodni tarqib ketdi chunki jihod borasidagi to'liq qanoatlari hosil bo'lmagan holatda kelganligi uchun birinchi kelgandayoq birinchi yo'liqqan imtihondayoq yiqilib e, qolishdi demak birinchi o'rinda o'zi qanoat hosil qilib olishlik kerak to'g'ri tasavvurga ega bo'lib olishli kerakki atrof muhitdagilarga to'g'ri tasavvurni naql qilib berishligi uchun ikkinchi nasihatim bu borada din birodarlar bu biz uchun omonat musulmon odam jonini fido qiladi mana shu dinni himoya qilishlik uchun shariatda eng oliy maqsadlaridan biri kishi dinni himoya qilishlik alloh subhanahu va taoloni shariatini oliy qilishlik uchun jonini berishlik chunki din jondan muqaddam turadi shariatda jon keyingi darajada turadi shuning uchun biz nima uchun sizlar joninglarni beryapsizlar nima uchun u joyda ana shu saroy mullalarini gap iborasi bilan aytadigan bo'lsak nima uchun u yoqqa borib yoshlar o'lib ketyapti degan savolga javob beradigan bo'lsak din uchun ya'ni din uchun mana shu jonlar nima bo'ldi arzon bo'ldi din uchun arzon chunki din bu musulmon uchun eng qadr qiymatli bo'lgan narsa biz din uchun jonimizni beryapmiz shuning uchun din borasida to'g'ri tasavvurga ega bo'lishlik kerak haq bilan botilni to'g'ri ajrata bilishlik kerak aqidani tushuna bilishlik kerak tavhidni tushuna bilishlik kerak jihod maydoniga kelayotgan odam shunda mana shu din uchun jonini nima qila oladi fido qila oladi va musulmonlarni jonlarini nomuslarini difo qilishlik uchun mana shu yo'lga kelib turib turib türü beradi jihod qiladi mana shu tushuncha bo'lishlik kerak musulmon odamda alloh subhanahu va taolo agar xohlasa o'zi mana bu dinini oliy qilib qo'ygan bo'lardi agar alloh subhanahu va taolo xohlasa shariatni oliy qilib qo'ygan bo'lardi biroq <laughs> alloh subhanahu va taolo shariatni oliy qilishlikda mu'minlarni imtihon qildi shu narsa bilan shariatni oliy qilishlikda mu'minlar jang qilishligini va jihad qilishligini alloh subhanahu va taolo iroda qildi mana bunga bir misol keltiradigan bo'lsak badr g'azotida bilamizki badr g'azotida farishtalar nozil bo'ldi alloh subhanahu va taolo aytadiki, "Va va aytadikiu agar sabr qilsanglar taqvo qiladigan bo'lsanglar 5000 farishtani Alloh nozil qiladi dedi ya'ni farishtalar nozil bo'ldi bu oyat bilan ham va hadislar bilan ham sobit bo'lgan narsa endi savol birgina jabrol alayhissalom ana shu joyda butun mushriklarni hammasini halok qilib ihligi hammasini mag'lub qilib qo'yishligi mumkinmidi mumkin edi jabrol alayhissalom ham qatnashgan badr g'azotida va farishtalar nozil bo'ldi besh ming farishta nozil bo'ldi badr g'azotida lekin shunga qaramasdan badr g'azotida qatl qilingan sahobalar bo'ldi o'rtada jang bo'ldi qilichlar qilichlarga urilindi nayzalar ikki tomondan otilindi jarohatlanganlar bo'ldi bu nimaga bunday bo'ldi bu ya'ni farishtalar nozil bo'lsa ham musulmonlarni orasida shahid bo'lganlari bo'ldi bitta farishta hamma mushruklarni yengib qo'ymasmidi albatta yengib qo'yardi biroq alloh subhanahu va taolo mana shu narsani iroda qildi ya'ni alloh subhanahu va taolo xohlaydiki musulmonlar kofirlarga qarshi urushsin ya'ni o'rtada jang bo'lishligini alloh subhanahu va taolo xohladi alloh subhanahu va taolo karimida aytadiki sizlar kuchi bo'lmagan shavkati bo'lmagan toifani xohladinglar ya'ni o'ljalarni olishlikni abu sufyonni karvonni olishlikni xohladinglar chunki ularda kuch yo'q edi jangovar emas edi ular biroq alloh taolo boshqa narsani xohladi alloh taolo badr jangida sizlar mushriklarga yo'liqib jang qilishliginglarni xohladiolloh haqni haq qilishlikni va kofirlarni ketini kesishlikni xohladi mana bu narsa nima bilan bo'ldi jang bilan bo'ldi olloh haqni haq qilishligni va kofirlarni ketini kesilishligini alloh taolo xohladi deydi ya'ni alloh taolo o'rtada jang bo'lishligini xohladi alloh subhanva taolo mushriklarni bekarga qiyomatgacha qoldirib qo'ymaydi nimaga chunki alloh taolo bu bilan musulmonlarni imtihon qiladi zolim kofirlar bilan musulmonlarni alloh taolo imtihon qiladi chunki iymonni haqiqati musulmonlarni asl diniga bo'lgan g'ayrati kofirlarga qarshi bo'layotgan jangda ko'rinadi mana shunda ko'rasizki bir yosh yigit o'zini jonini fido qilishlik uchun istihodiy amaliyotlarni qilayotganligini ko'rasiz jihod maydonlarida mana bu iymonning haqiqati emasmi bir birodarimizni yigirmalagan o'ttizlagan kofirlarga qarshi bir o'zi sobit qadam bo'lib jang qilganligini ko'rasiz jihod maydonlariga keladigan bo'lsangiz ya'ni iymonni gavdalanganligini iymonni haqiqatdan zohir oshkor bo'lganligini jihod maydonlariga kelganda ko'rasiz alloh subhanahu va taolo mo'minlarni ta imtihon qiladiki toki iymonni haqiqati chiqishligi uchun alloh subhanahu va taolo ayiti kalimada biz mana bu kunlarni ya'ni g'alaba va mag'lubiyat kunlarini odamlar orasida aylantirib turamiz bu uhud g'azotidan keyin nozil bo'lgan oyat ya'ni uhud g'azotida musulmonlar mag'lubiyatga uchraydi alloh taolo mana shuni hikmatini aytyapti ya'ni ba'zida mag'lubiyat keladi ba'zida g'alaba keladi mana bu kunlarni biz aylantirib turamiz odamlar orasida sababi nima alloh taolo karimada e aytadiki olloh iymon keltirganlarni bilishlik uchun odamlarni iymonini haqiqatini bilishlik uchun olloh va taolo mana shunday qiladi ba'zida kofirlarni kuchini ustun qiladi zohiran kofirlar g'alabaga erishayotganday bo'ladi biroq mana buni tagida olloh subhan va taolo mo'minlarni imtihon qiladi kim dini uchun kim musulmonlarni joni nomusi uchun qo'zg'alishligini alloh subhanahu va taolo bilishlikni xohlaydi oyatni davomida aytadiki va sizlarni oranglardan shahidlarni tanlab olishlik uchun agar jang bo'lmasa shahidlar qanday bo'lishligi mumkin ya'ni jang bilan alloh subhanahu va taolo nima qilyapti oramizdan shahidlarni tanlab olyapti va haqiqiy iymon egalarini alloh subhanahu va taolo bilishlik uchun imtihon qilishlik uchun shunday qiladi biz shu narsani bilaylikki birodarlar agar biz o'zimiz g'oyamiz yo'lida dinimiz yo'lida olloh subhanahu va taoloni kalimasi ya'ni alloh taoloni kalimasi degani alloh taoloni hukmlari degani alloh taoloni qonunlari degani agar alloh taoloni shariatini qoim qilishlik uchun jang qilmaydigan bo'lsak albatta kofirlar o'zlarini qonunlarini o'zlarini hayot tarzlarini ustun qilishlik uchun oliy qilishlik uchun ular mana bu yo'lda kurashadi biz bilan kofirlar mana shu narsani haqiqatini yaxshi biladi hozirdagi ayrim musulmonlar bilmaydi g'oya uchun jang qilishlik kerak ekanligini bir g'oyani <laughs> oliy qilishlik uchun jang qilishlik kerak ekanligini ko'pchilik musulmonlar bilmaydi lekin kofirlar o'zlarini g'oyasi uchun o'zlarini hadafi maqsadi uchun urushyapti hozirgi paytda va mana bu narsani kofirlarni o'zlari yaxshi biladi biroq bizdagi musulmonlar bilmaydi hatto shuni bilaylikki birodarlar kofirlarni u joyga qo'ying musulmonlar men musulmonman degan odamlar olloh taoloni kalomi kelgan paytda alloh taoloni buyrug'i kelgan paytda bo'ysunmaydi ko'pchilik musulmonlar shariatga bo'yinsunmaydi musulmonlarni ko'pchiligi hatto musulmonman deb turgan bo'lsa ham endi kofirlar shariatga bo'yinsunadimi kofirlar alloh taoloni buyrug'iga bo'yinsunadimi shundaya gaplar bilan yo'q usmon <laughs> ibn umoi roziyallohu anhu aytganlaridek olloh qur'on bilan tiymaganini sulton bilan tiyadi deydi ya'ni sultonning kuchi bilan tiyadi deydi hatto musulmonlar qur'on bilan tiyilmasligi mumkin ularga kechayu kunduz va'z nasihat qiling va'z nasihati olmaligi mumkin biroq qachonki sizda kuch bo'lsa va haqqa chaqiradigan bo'lsangiz bo'yin egadi musulmonlar ham bo'yin egadi va kofirlar ham bo'yin egadi alloh taoloni hukmi oldida mana shuni haqiqatini ya'ni haqni haq qilishlik uchun haqni oliy qilishlik uchun zulmda difo qilishlik uchun zolimni zulmidan tiyishlik uchun kuch kerak ekanligini bu kofirlar yaxshi biladi shuning uchun ham o'zlarini zulmiga qarshi chiqadigan kuchni ular yo'q qilishlikka va ana shu zolimni zulmiga qarshi chiqadigan kuchlarni adashgan deb turib ayrim saroy mullalari orqali odamlarga yoyishlikka ular harakat qiladi bejizga aytmaganki nafsga qarshi jihod bu jihodul akbar katta jihoddir degan hadisni to'qiganlar bu din dushmanlari tomonidan to'qilingan hadisdir deb turib bejizga aytmaganlar nimaga chunki agar din dushmanlari agar ularga qarshi jihod qilishligini agar ular bilishadigan bo'lsa musulmonlar ya'ni haqiqiy jihodni qilishadigan bo'lsalar unda mana bunday zulmlarga jur'at qila olmagan bo'lishar ya'ni gapini xulosasi shuki birodarlar zolim zulmidan unga nasihat qilishlik unga yaxshi gapirishlik bilan tiyilib qolmaydi zolimni zulmidan tiyishlik uchun quvvat kerak hatto musulmonni kerak bo'lsa haqqa bo'yinsundirishlikda ham birgina nasihatni o'zi kifoya qilmaydi usmon ibn affor roziyallohu anhu so'zini keltirganimizdek birgina nasihatni o'zi kifoya qilmaydi balki mana shu narsa uchun ham quvvat kerak mana buni islom dushmanlari yaxshi biladi ya'ni ana yani shu kufr g'oyasi uchun o'zlarini qonunlarni oliy qilishi uchun ular kuch ishlatadi quvvatni haqiqatini tushunib yetishadi ular biroq hozirda ayrim musulmonlar mana bu narsani tushunmaydi demak birodarlar jihodga kelmagan birodarimiz shu narsani bilishlik kerakki musulmonlarni nomusi joni undan avval esa din biz uchun omonat mana bu omonatni biz to'g'ri ado qila bilishligimiz kerak uning uchun esa olloh buyurgan jihod ibodatini qilishligimiz kerak ikkinchi nasihatim bu borada mujohid odam atrof muhitidagi odamlarga xususan oilasidagi odamlarga jihod borasida to'g'ri tasavvurni berishga harakat qilishlik kerak juda ham ko'pchilik oilalar borki mujohidlarni terroristlar adashganlar zalolatdagi odamlar deb biladi endi o'g'li jihod qilaman deydigan bo'lsa albatta qarshi bo'ladida albatta qarshi bo'ladi shariatda bitta qoida borki bir narsaga hukm qilishlik uni tasavvurdan kelib chiqadi agar tasavvur noto'g'ri bo'lgan bo'lsa hukm ham qaror ham noto'g'ri bo'ladi shuning uchun jihod borasida va mujohidlar borasida oilasiga to'g'ri tasavvurni berishlikka harakat qilishlik kerak bu narsa qanday bo'ladi desa avvalo mujohidlar haqidagi xabarlarni to'g'ri yetkazishlik bilan bo'ladi va jihod maydonidagi bo'layotgan hodisa voqealarni to'g'ri tushuntirishlik bilan bo'ladi kim zolim kim mazlum kim haq yo'lida jang qilyapti kim botil yo'lida jang qilyapti mana shu narsalarni tasavvurini tushunchasini to'g'ri berishlik kerak bo'ladi masalan suriyani olib qaraydigan bo'lsak necha minglagan musulmonlarni rossiya qatl qildi va necha minglagan musulmonlarni bashar asad qatl qildi mana bu statistik ma'lumotlar internetlarda turibdi bir millionga yaqin musulmonni qatl qildi mana shu qatl omni kim qildi mana shu haqida ko'pchilik musulmonlarda tasavvur yo'q shom xalqi o'zlarini yurtini tashlab chiqib ketishlikka qochib ketishlikka majbur bo'ldi jangdan urushdan qo'rqqan holatda mana shu tashlab ketishlikka o'z yerini tashlab ketishlikka kim majbur qildi yani nima uchun suriya xalqi shomni tashlab qochyapti albatta basharni zulmidan rossiyani bambordlardan qo'rqib tashlab qochyapti mana shu tushunchalarni atrof muhitdagi odamlarga to'g'ri yetkazishlik kerak statistik ma'lumotlar qancha odamlarni rossiya qatl qildi shomda mana shu ma'lumotlarni to'g'ri yetkaza bilishlik kerak hozirda men kuzatib boramanki o'rta osiyoda xususan o'zbekistonda rossiyani suriyada qilayotgan zulmlarni juda ham ko'pchilik odamlar biladi hatto shu davlat ishida ishlaydigan odamlar va siyosatchilar ham biladi va ukraina masalasida ham xabarlarda ochiq aytadiki rossiya zulm qilyapti ukrainaga bostirib kirdi rossiya bu joyda agressor o'rnida va rossiya bunday qilyapti bunday qilyapti deb turib rossiyani qilayotgan ishlarini yomonlaydi qarang internetga ko'ring siyosatchilar tahlillarini eshiting biroq suriya masalasida gapirishikdan qo'rqadi o'sha şey, ukrainaga zulm qilayotgan zolim rossiya shomda musulmonlarga zulm qilyapti ana shu rossiya bu yerda ham ana shu rossiya ukrainadagi zulmini undan avval shomda boshladi undan avval esa ko'zimiz ochilishlik şey kerakki bizni ota bobolarimizni qirdi o'rta osiyo musulmonlarini qirdi mana shu haqiqatlarni yaxshi tushuna bilishlik kerak o'rta osiyoning asl dushmani bu rus rossiyani zolimligini his qila bilishlik kerak mana shu rossiyaga qarshi biz urushyapmiz shomda shom Şam xalqi shu rossiyaga qarshi urushyapti va rossiyani bu joydagi malay hukumati bo'lgan asadga qarshi urushyapti ya'ni bunday to'g'ri tasavvurni hosil qilib olishlik juda oson rossiyani zolimligini isbotlashlik uchun juda katta dalil hojat emas o'rta osiyoda qilgan tarixda ota bobolarimizga qilgan ishlarini eski oladigan bo'lsak mana shu rusni haqiqatini biz tushunib yetamiz ana shu paytdagi rus hozirgi rus bir xil asha paytda ham imperialistik g'oyalar bilan biz yurtlarimizni bosib olgan edi va ana shu imperialistik g'oyalardan haligacha rossiya voz kechgani yo'q agar alloh ko'rsatmasin suriyani bosib oladigan bo'lsa rossiya o'ziniki qilib oladigan bo'lsa ya'ni o'zini manfaatlariga xizmat qilib oladigan bo'lsa va o'zini malay hukumatini qaytadan tikaladigan bo'lsa yoki okay, masalan ukrainadagi e, ishini hal qilib oladigan bo'lsa bu ukraina yoki suriya bilan to'xtab uh, qoladi degani emas biz yurtlarni ham to'liq yana bosib olishlikka harakat qiladi mana bu xatarni juda ham ko'pchilik siyosatchilar siyosatshunoslar tushunib yetyapti ziyoli qatlam tushunib yetyapti demak mana bu borada uchinchi nasihatim o'zini atrof muhitidagi odamlarga ya'ni xususan ahli oilasiga ota onasiga yaqinlariga jihod va mujohidlar borasida to'g'ri tasavvurlarni berishlik kerak va mujohidlarning dushmani kim ekanligini atrofdagi odamlarga tushuntirishlik kerak va yana shu narsani tushuntirishlik kerakki alloh taolo jihodni farz qilganligini va mana shu holatimizda mana shu yashab turgan voqeligimizda jihod farzayn ekanligini va kim jihod farzayn bo'lgan paytda jihodni tark qiladigan bo'lsa alloh taoloni uqubatiga duchor bo'lishligini mana bu dunyoda xorlik uqubatiga qiyomatda esa jihodni tark qilganlik uqubatiga duchor bo'lishligini atrofidagi odamlarga tushuntirishlik kerak va yana nabiy sallallohu alayhi vassallamni hadislarini ko'p eslash kerak va eslatish kerakki aytadilarki kim g'azot qilmasa yoki g'azot qilishlikni qalbiga tugib qo'ymaydigan bo'lsa o'ladigan bo'lsa munofiqlarning bo'limidan bir bo'limda ya'ni munofiqlarning sifatlaridan bir sifat bilan o'lgan bo'ladi de degan mazmundagi hadisni atrofidagi odamlarga tushuntirishlik kerak bo'ladi keyingi nasihatim bu borada to'rtinchi nasihat yaqinlariga tushuntirishlik kerakki albatta alloh subhanahu va taolo o'zini dinini g'olib qiladi albatta alloh taolo diniga yordam beradi va albatta alloh subhanahu va taolo mujohidlarni zaifligiga qaramasdan ularni kuch quvvatlarini zaifligiga qaramasdan agar ular jihod qilsalar xolis jihod qilsalar mana bu yo'lda sodiq bo'lsalar albatta alloh taolo mujohidlarga g'alaba nusrat berishligini tushuntirishlik kerak bo'ladi g'alaba nusrat bu qurol yaroqni ko'pligida emas balki mujohidlarni ixlosiga va mana shu yo'lda sobit qadam bo'lib turib sodiqlik bilan jang qilishligiga bog'liq sahobalar fors yurtlariga jihod qilib borganda forsliklar sahobalarni qurol yaroqlarini ko'rib kulishgan ekan mana shu bilan ham jang qilsa bo'ladimi mana bu qurollar bilan bizni bolalarimiz o'yin o'ynaydi deb kulishgan ekan yani ana shu vaqtda ham sahobalar qurol yaroqda rumdan yoki forsdan o'tib ketgan bo'lmagan ana yani shu paytda ham sahobalarni qurol chiqaradigan zavodi bo'lmagan qurol ishlab chiqarmagan sahobalar ilohi kamdan kam holatda bo'lgan yani ana shu paytda ham qurollarini ba'zi o'rinlarda sotib olishgan yani ana shu dushmanlarni o'zlaridan sotib olgan holatlari yani ham bo'lgan endi hozir aytadiyu musulmonlar qachon jihod qiladi desa kofirlardan qurol yaroq' borasida oldinga o'tib ketgandan keyin ana yani shu paytda jihod qilishlik farz bo'ladi jihod qilsa bo'ladi deydi farz bo'ladi bo'ladidjihod qilsa bo'ladi deydi unda tolibon ellikka yaqin nato davlatlarni ustidan nimasi bilan g'alaba qozondi ana shu qo'lidagi miltig'i va oddiy avtomatlari bilan g'alaba qozondi xuddi sahobalardagi topilingan sodiqlik va sahobalardagi topilingan ulamolar aytadiki sahobalarni g'alabasini sirini iqidamda deydi iqdam degani oldinga yurishlikda ya'ni oxiratni xohlaydi alloh taoloni shariatini qoim qilishikni xohlaydiki mana shu narsa kofirlar tomon iqdom qilishlikka kofirlar tomon tashlanishlikka nima qiladi shijoat beradiki mana shu sabab oldinga ketadi kofirlar esa dunyoni yaxshi ko'rganligi uchun ortiga qarab qochadi gap qurolda emas gap ana shu qurolni otuvchisida agar kofirlarda shijoat bo'lmasa bu quroldan foyda yo'q ana yani shu shijoat agar musulmonlarda bo'ladigan bo'lsa oddiy qurollari bilan g'alaba qozonadi va bilamizki mujohidlar musulmonlar jang maydonida shijoatli nimaga chunki mo'min borki u shijoatli bo'ladi ya'ni ana shu yaqinlariga atrof muhitdagi odamlarga ta alloh taolo albatta diniga yordam berishligini uqtirish kerak tushuntirishlik kerak mana tolibon ham misolki ellikka yaqin nato davlatlari ustidan amerika boshchiligidagi nato davlatlari ustidan g'alaba qozondi alloh taoloni shariati bilan yashamoqda hozirgi vaqtda yoki masalan bo'sna jihodini misol qilsak ham bo'ladi bo'snidagi mujohidlarni qurol yaroqlari deyarli kam edi qurol yaroqlar juda ham zaif edi biroq sobit qadam bo'lib jihod qilib turishdi va hech bo'lmaganda musulmonlarni qonini jonini himoya qila olishdi shu joyda to'liq shariatni tadbiq qila olmagan bo'lsalar ham biroq kofirlarni to'sa olishdi ana yani shu mutavoziy bo'lgan qurol yaroqlari bilan va yana bu boradagi e, nasihatim shu atrof muhitdagi odamlarni ya'ni oilasini bo'lsin ota onasini bo'lsin kofirlarni tarqatayotgan xabarlari va o'zlarini kuchli e qilib ko'rsatayotgan targ'ibotlari bilan aldanib qolmaslikka chaqirishlik kerak mujohidlarni ham kuchi katta ekanligini va alloh subhana va taolo albatta alloh taolo o'zini diniga yordam berishligini uqtirishlik kerak agar kofirlar ana yani shu o'zlarini medialarida telekanallarida tarqatayotgan xabarlardek agar kuchli bo'ladigan bo'lsa mana shomda o'n ikki yildan beri mujohidlar mavjud o'n ikki yildan beri o'zini mujodalasini jihodini davom etyapti yani mana shu qurollari foyda beryaptimi kofirlar foyda bermayapti mana afg'onistonda yigirma yil mujodala qildi mujohidlar jihod qildi amerikani qurollari foyda berdimi yo'q qila oldimi mujohidlarni albatta yo'q qila olmadi demak alloh subhanahu va taolo albatta o'zini diniga yordam beradi mana yani shu haqiqatni tushuntirishlik kerak yana beshinchi nasihatim bu borada ajal alloh taoloni qo'lida ekanligi alloh subhanahu va taolo yozgan vaqtda ajal kelishligini atrofidagi yaqinlariga ge tushuntirishlik kerak agar alloh subhanahu va taolo xohlasa ana yani shu joyda ham vatanda ham jonini olib qo'yishlikka qodir ekanligini bilhi kerak hatto masalan oddiy bir statistik ma'lumot o'zbekistonda avariyada o'lgan odamlar bilan ayollarni bir chekka qo'yib turing avariyada o'lgan erkaklar bilan jihod maydonidagi shahid bo'lgan odamlarni hisoblaydigan bo'lsangiz ana shu sssr qulagan paytdan boshlab hozirgacha qancha shahid berilgan bo'lsa bir yillik statistik ma'lumotiga ham to'g'ri kelmaydi o'ttiz yildan beri qancha o'rta osiyo ya'ni o'zbek xususan o'zbekistonlik mujohidlar qancha shahid qilingan bo'lsa shuni olingda va bir yilda avariyadan qancha odam o'ldi o'zbekistonda shuni statistik ma'lumotini oling uchdan biriga ham to'g'ri kelmaydi ya'ni shunaqa ko'p odamlar oddiy avariyadan nima bo'lib ketyapti o'lib ketyapti lekin u darajada mujohidlar shahid bo'lib qirilib ketayotgan o'rni yo'q shahid bo'lib qirilib ketayotgan o'rni yo'q demak ajal alloh taoloni qo'lida qanchalagan janglarga kirgan birodarlarimiz ki, borki janglardan nima bo'lib chiqqan sog'lom chiqqan tirik chiqqan nechi yillardan beri jihod maydonlarida yurgan birodarlarimiz bor janglarga kirishadi biroq haligacha tirik ajali kelmagan alloh taolo xohlamagan ya'ni shahid qilib olishni haligacha yashab yurishibdi demak bu o'lim va hayot bu olloh va taoloni qo'lidagi narsa xohlagan vaqtda o'lishligi mumkin agar jihodga ketdi deganinglham bu bo'ldi borib o'lib ketdi degani emas jihodga ketdi deganingla boribham shahid bo'lib ketdi degani emas mana shu narsani haqiqatini tushuntirishlik kerak endi shahid qilinadigan bo'lsachi shahid qilinadigan bo'lsa bu eng katta bir ne'mat eng afzal bir o'lim bu nabiy sollallohu alayhi vasallamdan so'ralindi yo rasululloh o'limlarning eng afzali qaysi dedi boshqa bir rivoyatda qatl qilishning eng afzali qaysi deb so'rali nabiy sollallohu alayhi vasallam otingning oyog'i kesilishligi bu o'zingning qoning to'kilishligi dedilar mana shu husnul xotimaning eng afzal eshitamiz eshitamiza birodarlar masalan ko'ramiz videolarda bir odam masjidga kirib qur'on o'qib turgan paytda vafot qiladi yoki sajda qilib turgan paytda vafot qiladi mana bu narsa ya'ni albatta chiroyli xotimani ishorasi va belgisi biroq mana shu husnul xotimalarni hammasini jamlaydigan bo'lsangiz namoz o'qib turgan payt yoki tahajjudda vafot etishlik yoki qur'on o'qib turgan paytda vafot etishlik yoki ilm berayotgan vaqtda vafot etishlik ya'ni, yani mana bular hammasi husnul xotima husnul xotimalarni hammasini jamlaydigan bo'lsangiz husnul xotimalarni ichidagi eng go'zal xotima eng afzal bo'lgan husnul xotima bu alloh taoloni yo'lida jihodda shahid qilinishlik ao ivalam mana shu narsani bayon qilyaptilar yo ya rasululloh o'limlarning eng afzali qaysi deb so'ralyapti naaam esa otingning oyog'i kesilishligi ya'ni bu shunaqa shijoatliki bu mujohidni yiqitishlikni imkoni yo'qki magaram nima otini oyog'ini kesishligi bilangina yiqitishligi mumkin otingnig oyog'i kesilishligi va o'zingning qoning alloh taoloni yo'lida oqishligi deb turib javob berdilar va mana shu o'limni nabiy sallallohu alayhi vasallam orzu qildilar qaniydi alloh taoloi yo'lida o'ldirilsam so'ngra tiriltirilsam tırl so'ngra yana o'ldirilsam so'ngri yana tiriltirilsam tırl deb uch marta takrorladilar ba'zi bir vaqtda to'rt marta takrorladilar nabiy salllohu alayh vasallam orzu qilganlar endi bu o'lim bo'lib o'lim emas bu haqiqiy hayot o'zi aslida haqiqiy hayot mujohid odam o'lmaydi u barza hayotida albatta tirik alloh taolo karimada aytadiki allohning yo'lida qatl qilinganlarni ölü o'liklar deb o'ylamanglar deydi demak o'lim bu alloh taoloni qo'lida xohlagan vaqtda oladi agar jihod maydoniga kelsin ya'ni xoh jihod maydoniga kelsin xoh jihod maydoniga kelmasin albatta hamma o'ladi biroq eng afzal o'limni eng afzal ketishlikni xohlagan odam jihod maydonlarida ketadi jihod maydonlarida shahid qilinadi yana bu boradagi nasihatlarimdan biri ya'ni jihodga ke kelmagan birodarimni til jihodiga oid nasihatlarimdan biri mujohid odam atrofidagilarni mana bu ibodatga qanoat hosil qildirishlik uchun eng birinchi o'rinda o'zi chiroyli namuna bo'lishlik kerak o'zini xulqi bilan o'zini ana yani shu ibodatlari bilan chiroyli namuna bo'lishlik kerak shuni bilaylikki hech qaysi odamlar aytayotgan gapi qilayotgan amaliga to'g'ri kelmaydigan odamlarga ergashmaydi bularni to'g'ri haq deb turib bilmaydi agar aytayotgan gapingiz qilayotgan amalingizga xilof bo'layotgan bo'lsa shuni bilingki atrofdagi odamlarga siz qanoat bera olmaysiz tushuntira olmaysiz siz o'zingizni xulqingiz bilan ibodatlaringiz bilan odamlarga nima qilishligingiz kerak bo'ladi da'vat qilishligingiz kerak bo'ladi ulamolardan biri aytdiki jim bo'lgan holatinglarda sukut qilgan holatinglarda alloh taologa da'vat qilinglare qanday qilib sukut qilgan holatda alloh taolo da'vat qilamiz deganda de, o'zinglarni xulqinglar bilan deb javob berdi ya'ni jihodga kelmoqchi bo'lgan birodarimiz qancha xulqi go'zal bo'ladigan bo'lsa qancha o'zi alloh taoloni buyruqlarini ado qilayotgan bo'lsa alloh taolo qaytaruvlaridan qaytayotgan bo'lsa shuncha atrofidagi odamlar ta'sirlanadi va gapidan ham ta'sirlanadi keyin jihodga da'vat qiladigan bo'lsa tushuntiradigan bo'lsa oilasini bo'lsini yaqinlarini bo'lsin tushuntiradigan bo'lsa ta'sirlanadi lekin yana bir narsaki mana bu borada inson qancha haris bo'lmasin atrofidagilarga haqiqatni tushuntirishlikda atrofidagilarni hidoyat yo'liga yurib qolishlikda qancha xaris bo'lmasin lekin hidoyat alloh taoloni qo'lida alloh taolo karimada aytadiki ey muhammad alayhissalom siz yaxshi ko'rgan odamlaringizni hidoyat qila olmaysiz ya'ni o'ziz xohlagan odamlarni hidoyat qila olmaysiz va lekin olloh xohlagan kishini hidoyat qiladi tavfiq alloh subhanahu va taolodan siz qancha haris bo'lsangiz ham ota onangiz tushunmasligi mumkin ayolingiz tushunmasligi mumkin aka ukalaringiz yaqinlaringiz tushunmasligi mumkin hidoyat olloh taoloni qo'lida xolos biroq siz dalolat qilib qo'yishligingiz mumkin ulamolar aytadiki hidoyat ikki qismga bo'linadi birinchisi tavfiq hidoyati bu faqatgina alloh taoloni qo'lida mana bu oyat karima shunga ishora qiladi albatta olloh xohlaganini hidoyat qiladi degan oyat tavfiq hidoyatga ishora qiladi nargi oyat karimada esa alloh taolo karimada aytadiki albatta siz to'g'ri yo'lga hidoyat qilasiz boshlaysiz deydi mana bu hidoyat esa dalolat va rusht hidoyatni ko'rsatib qo'yishlik unga hi... dalolat qilib qo'yishlik hidoyati deyiladiki mana bu narsani alloh subhanahu va taolo payg'ambarlarga va solihlarga va ulamolarga nima qiladi beradi bu narsa ya'ni solihlar tufayli ulamolar tufayli alloh subhanahu va taolo bularni sabab qiqib qo'yadi ya'ni hidoyat yo'lini topishlikka biroq shunda ham tavfiq alloh subhanahu va taolodan inson qancha haris bo'lsa ham biroq agar alloh taolo tavfiqni xohlamagan bo'lsa atrofidagi odamlar hidoyat topmasligi mumkin keyin bu borada yana nasihatlarimdan biri ahli oilangizni sizni yo'qligingizga ko'niktira bilishlingiz kerak ko'ndira bilishlingiz kerak ya'ni jihod maydoniga kelishlikdan avval masalan uydan bir necha kun yo'q bo'lib qolishlikni odat qilishligingiz kerak masalan bir joyga ishlagani boring masalan bir oy ikki oylab yo'q bo'lingki ota onangiz ko'niksin ahli oilangiz ko'niksin sizdan yiroq bo'lishlikka sizni yo'qligingizga ko'nika bilsin va mana shu ko'nikish hosil bo'lsa nima jihod maydoniga kelgan paytingizda nima qattiq e, stress qattiq bir udar bo'lmaydi ahl oilangizga va siz ham uydan yiroq bo'lishlikni odat qiling ya'ni mana bu narsani yoki bir mashq qilingki kerak bo'lsa uch kunlab to'rt kunlab bir oylab uydan yiroqda turishlikni nima qiling mashq qilingki jihod maydoniga kelgan paytingizda ham nima mana bu narsaga qisman ko'nikkan holatda kelishligingiz uchun bu boradagi to'qqizinchi nasihatim ahli oilangiz doim jihod ruhida hayot kechirishligga haris bo'ling hatto e, o'ziz jihod maydoniga hali kelmagan bo'lsangiz ham biroq oilangiz jihodiy bir ruhda yashasin sahobalarni hayotlarini farzandlaringizga ahli oilangizga aytib bering sahobalarni jihod maydonlaridagi shijoatlarini aytib bering va xulqda bo'lsin va ibodatda bo'lsin sahobalardek bo'lishlikka o'zingiz ham harakat qiling va ahli oilangizni ham sahobalarni xulqi bilan xulqlanishlikka da'vat qiling va mujohidlarni shijoati kabi shijoatli bo'lishlikka farzandlaringizni chiniqtiring va tarbiyalang shunga ko'ra chunki qancha jihodiy ruh bir oilada gavdalangan bo'lsa nima shuncha ana shu oiladan mujohidlarni chiqishligi ya'ni shu oiladan jihod maydonlariga mujohidlarni kelishligi nima bo'ladi sabab bo'ladi ba'zi oilalar bor subhanalloh taajjublanasiz ya'ni o'g'lini xolid holidbn valid salohiddin ayubiy kabi sayfiddin quduz kabi yoki jaloliddin manguberdi kabi shaxsiyatli bir yigitlar bo'lib yetishishligini xohlaydi farzandlari farzandlarim shularga o'xshasin deydi biroq farzandlariga beradigan tarbiyasi o'zingni hayotingni lozim tutgin yashab qolgin to'dadan ajralmagin qo'y bolam umuman mushkulotlarga aralashmagin qo'y bolam musulmonlarni dardi bilan yashamagin degan narsani beradi orzu qiladi yani, o'g'lim ibn valid kabi bo'lsin deydi salohiddin kabi bo'lsin deydi qanday bo'lishligi mumkin agar siz o'g'lingizni hayotni lozim tutishlikka to'dadan ajralmaslikka va qo'y bolam qo'y bolam deb turib farzandingizni ushlab qolishlikka tarbiyalayotgan bo'lsangiz qanday qilib ana shu farzandlardan shunday bir mujohlar chiqishligi mumkin bu boradagi o'ninchi nasihatim birodarlar ya'ni jihodga kelmagan birodarimni til jihodi ya'ni atrof muhitdagilarga jihodni tushuntirishlik va to'g'ri tasavvurni berishlikdagi nasihatlaridan biri oilangizda alloh taoloni dushmanlariga nisbatan baroat alloh taoloni dushmanlariga nisbatan dushmanlik ruhi bo'lishligini paydo qilishga harakat qiling zolimlarga nisbatan xususan hozirdagi bosqinchi bo'lib turgan rossiya va eron kabi va asad rejimi mana zulm qilib turibdi yoki bo'lmasam boshqa yurtlarda musulmonlarga bosqinchilik qilib turgan davlatlar mana shu zolim davlatlarga nisbatan karohiyat ruhi ya'ni ularni yomon ko'rishlik ruhini shakllantirishlikka ki harakat qiling mo'minlarni yaxshi ko'rishlik ya'ni avvalo hissini kofirlarni yomon ko'rishlik kofirlardan bari bo'lishlik baroat hissini ahli oilangizga tushuntirishlikka mana shu mana shu his tuyg'uni oilangizda paydo qilishlikka haris bo'ling chunki alloh taoloni dushmanlariga alloh taoloni dushmanlarini kuchli deb alloh taoloni dushmanlarini yaxshi ko'radigan odam ollohni dushmanlariga qarshi urush olmaydi jang qilolmaydi avvalo karohiyat bo'lishi kerak bularga nisbatan bularni yomon ko'rishlik kerak al bo'lishlik kerak bularga nisbatan ya'ni bulardan bari bo'lishlik kerak agar alvaloa balo bo'lmaydigan bo'lsa qanday qilib turib alloh taoloni dushmanlariga qarshi qurol ko'tarishligi mumkin qanday qilib zolimlarga qarshi cqiqishi mumkin agar <laughs> zolimni o'zi yaxshi ko'rib turgan bo'lsa shuning uchun zolimga bo'lgan nafrat zolimga bo'lgan yomon ko'rishlik zolimga bo'lgan karohiyat ya'ni his tuyg'usini paydo qilishlikka haris bo'lishigiz kerak birodarlar mana shu nasihatlar bilan kifoyalanamiz inshaolloh o'nta nasihat degandim yana o'nta nasihatni aytib o'tdim qisman so'zimni oxirida bir masalaga to'xtalib o'tmoqchimanki mana shu da'vatingizni jihodga bo'lgan da'vatingizni qilishligingizda agar sizni jihodingizdan to'silib qolishligingizga sabab bo'ladigan bo'lsa unda da'vat qilmasligingiz kerak agar atrof muhitingizdagi odamlar sizni tushunmaydigan bo'lsa yoki masalan jihodga davat qilsangiz siz o'zigizni qamalib qolishlik xavfi bo'ladigan bo'lsa yoki jihoddan to'silib qolishlik xavfiz bo'ladigan bo'lsa unda ana shu jihod şu tushunib yetganligingiz haqiqatini siz ichingizda saqlab turing to jihod maydonlariga k bo'guninizgacha lekin agar tushunadigan bo'lsa sizni eslatishligigiz sizni ularga to'g'ri tushuncha berishligingiz to'g'ri tasavvur berishligingiz ularga foyda beradigan bo'lsa unda tushuntiring lekin agar jihod yo'lidan siz to'sinib qolishligingiz sabab bo'ladigan bo'lsa yoki bo'lmasam o'zingizga xatar bo'lib qolishlik xavfi bo'ladigan bo'lsa qamalib qolishlik xavfi bo'ladigan bo'lsa unda mana bu da'vatlarni qilmang shunday bir oilalarda eshitganmizki farzandini o'zi qamatib qo'ygan otalar bo'lgan jihod maydoniga kelishligini bilib qolgandan keyin o'zi olib borib qamatib qo'ygan ota onalar bo'lgan ba'zilar agar holat mana shunday bo'ladigan bo'lsa unda tushuntirmang ham gapirmang ham ichingizda o'zingiz bilingki to jihod maydonlariga kelganingizdan keyin mumkin aloqalar tikalanishlik orqali mumkin da'vat qilib tushuntirsangiz mumkin tushunishligi mumkin ya'ni yana bir nasihatki bu borada jihod farzi ayim bo'lgan paytda ota onani izni shart qilinmaydi ya'ni men jihodga kelishligimdan avval ota onamga tushuntirishligim kerak ekan yaqinlarimga tushuntirishligim kerak ekanki ular rozi bo'lsa keyin men jihodga kelishligim kerak ekan degan tushuncha de paydo bo'lib qolmasin hozirda men aytayotgan gaplarimdan hatto ota onangiz jihodni farzligini tushunadigan bo'lsa ham biroq ota onangiz sizni man qiladigan bo'lsa jihodga kelishlik sizga farz bo'ladi ya'ni ota onani izni shart qilinmaydi jihod farza bo'lgan paytda va shu narsani bilingki to'qson to'qqiz foiz ota onalar jihodni haqligini biladigan bo'lsa ham ana shu o'zini farzandini borib turib jihod qilishligini xohlamaydi hozirda aytib o'tganimizdek ya'ni salohiddin ayubiy kabi bo'lgin ey farzandim deydi biroq jihodga borishlikdan man qiladi holibiaid kabi bo'lgin deydi lekin jihodga borishlikidan man qiladi chunki farzandiga bo'lgan mehr ba'zida ana shu farzandiga keladigan bir yaxshilikdan nima qilib qo'yishi mumkin to'sib qo'yishlik mumkin mehri to'sib qo'yishligi mumkin mana bu yaxshilik nima jihod yaxshiligi shahodat yaxshiligi mana shu narsadan o'ibqo'yishligi mumkin abdullah azzom rhi aytgandilarki hatto agar kofirlar kabani bosib oladigan bo'lsalar makkani bosib oladigan bo'lsalar ham ba'zi ota onalar boshqalar jihod qilsin sen bormagin bolam deb turib bolasini man qiladi deydi farzandi jihodga ketdi degani bu farzandi bo'ldi kelmaydi farzandi bo'ldi qatl bo'lib ketadi o'lib ketadi degan tasavvur bor juda ko'pchilik odamlar hatto jihodni haqligini biladigan bo'lsa ham meni bolam bormasin boshqasini bolasi bo'laversin deydi shuning uchun bu o'rinda bir narsani yaxshi bilingki jihod farzi kifoya bo'lgan paytda to'g'ri ota onani izni shart ota onani izni shart biroq jihod farzayn bo'lgan paytda bizni holatimizga o'xshash bir holat bo'lsa ya'ni hozirda jihod farzayn jihod farzayn bo'lgan paytda ota onani izni shart qilinmaydi birodarlar ana shu narsani yaxshi bilib olishigimiz kerak agar ota onasi izn beradigan bo'lsa yana ham yaxshi yana ham yaxshi ota onasini duosini oladigan bo'lsa yana ham yaxshi biroq ota onasi izn bermaydigan bo'lsa ham nima qilishlik kerak jihot maydoniga kelishlik kerak bo'ladi va tajribadan shu narsa ko'ringanki juda ham ko'pchilik ota onalar jihod va mujohidlar borasida to'g'ri tasavvurga ega bo'lmagan va mujohidlarni terrorist bular adashganlar deb bilgan qachonki o'g'li jihod maydoniga kelgandan keyin mujohid bo'lgandan keyin o'g'lini haq ekanligini jihod haq ekanligini tushunib yetgan izlanishliklari natijasi tushunib yetgan va juda ham ko'pchilik birodarlarimiz hozirda ota onalarini duosini olib o'tiradi ota onalari avvalida norozi bo'lgan bo'lsa hozirgi paytga kelib ota onalari haqlariga duo qiladi mujohid mujohid farzandlarini haqlariga ya'ni siz jihodga kelishligingizdan avval mumkin ota onangizga qanoat bera olmassiz ota onangizga tushuntira olmassiz biroq jihod maydoniga kelgandan keyin inshaalloh ota onangiz mumkin tushunib qoladi albatta hidoyat alloh subhana va taoloni qo'lida noumid bo'lmaymiz alloh subhanahu va taolo o'zini yo'lida jihod qilayotgan barcha mujohidlarni qadamlarini sobit qadam qilgan bo'lsin jihod qilishlikni niyat qilib yurgan birodarlarimizga alloh subhanahu va taolo hijrat eshiklarini ochgan bo'lsin alloh subhanahu va taolo ularni jihod maydonlariga yetib kelishligini alloh subhanva taolo yengil qilgan bo'lsin alloh subhanahu va taolo jihod qilishlikni azmu qaror qilib qo'ygan birodarlarimizni maqsad qilib qo'ygan birodarlarimizni maqsadlariga erishishni alloh subhanahu va taolo nasib etgan bo'lsin inshaalloh keyingi darsimiz inshaalloh oxirgi dars bu borada jihodga kelmagan birodarimni jihodga <cuhat> kelmasdan turib jihod maydoniga qanday qilib o'zini hissasini qo'shishligi haqida suhbatlashamiz jazakumullohu alhamdulillahi robbil alamin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh